Muzlar yaxşı, balonlar. Dehqonchilik mi aka bu? İkini pasida bitadi mahir. Atrofida. Deparog'da. Bo'lib berishga variantga. Faqat naqd. Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz vatandoshlar. Bu qismga Farg'onadan xudo xolisi chiroyli qilib Jigulilardan qarqil qilib 01, 06, 07 oxirida Moskvichlar ham bor, pikaplar bor, hamyonbob, ro'zg'orbob qilib oldik. Ko'rasizlar, xudo xolisi videoda ko'rib, like bosib, o'z fikringizni kommentariyaga yozib qo'yasizlar, xudo xolisi. Biz xizmatdamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Sog' bo'linglar. Biz Sof Savdo Endel magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt Peterburgning ofislarimizdan olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shaharlar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da. Pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berishadi. Xo'p, aziz obunachilar, 79-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, Farg'onadan xudo xolasi chiroyli qilib chiqib kelganlarimiz. Pultlari bor, saka diska balon, mukri asfalt. Holatini mana ko'rib turibsizlar. Kirasiga bir qator bo'lgan aka. Motor xadavoylari qanaqa? Zora? Muslari yaxshi, balonlari yangi, ko'rib turibsizlar. Hop, qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib, telefon qila olasizlar. Nima sudrasiz bo'lar edi aka? Motor 06 mi? 03 motor. Qatti mashinasiz-ku. Xo'p, choklari. Akkumulyatori yangi, gazi bor, ko'rib turibsizlar. Kraskalari ichiga o'tmaganmi? Kiraskasi ichiga o'tmaganmi aka? Ichiga o'tmaganmi kiraskalari? Xo'p, salon qismiga keladigan bo'lsak, eshik holati lilolum. Xo'p, sidinalari mana. Magnetofon bor. Xo'p, ichlari. Dehqonchilik mi aka bu? Yustalik mi gaz? Gaz ustalik. Yustalik, shunka qilingan tonuslik. Moshina dehqonchilik. Narxi 2.5 kami bor. Naqdga bermaganingiz qancha? Yo'q, hali. Birinchi bozor. Baho berishgan yo'q. Nechi pul endi? Ikkini pasida bitadi mahir. Atrofida? Deparog'da. Bo'lib berishga variantga? Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 97'lik 206 0196 rakamlarga telefon qila olasizlar. Generalni davrimiz beriladi. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi aka. Xo'p, aziz obunachilar, navbatdagi 06'miz 87-yilda ishlab chiqarilgan, ko'rib turibsizlar. Tomdan pastida kraskasi bor, asbijit qilingan. Oldi arqalari motori yaxshimi? Motor joyida. Hadavoylari joyida deyishdi. Hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Balonlari mana ko'rib turibsizlar holati. Xo'p, Farg'onadan motorini ko'rsatamiz. Motor holatiga keladigan bo'lsak,
Hop, 011 motor. 011 motor. Oltarg'ın maşinası. Oltarg'ın maşinası. 87. Hop. Akümülatör holati, gazları bor ko'rib turibsizlar mana. Salon qismiga keladigan bo'lsak, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, kelinglar. Pullik chihullar qilingan. Magnitofonlar bor ekan-a, tog'a. Hamma yo'q bor. Bo'ldi mana. Xo'p, salon qismi orqa holatlari kolonka Pioneer o'rnatilgan. Balonlari qadam ko'rinishlari mana. Gazi bor. 80 talik zapaskalar turibdi. Xo'p, ichlari mana. Xo'p. Narxi nechi bo'ladi? 18.2 ga bermadi. 18.2 ga bermadi. Bermadingiz. Qo'shilsa yuradi. Qo'shilsa yuradi. Bo'ldi. I variantga bo'lib berishga? Yo'q, faqat narx. Faqat narxga generalni davringiz beriladi. Bo'lar, o'zim nomimda. Bo'ldi, telefon raqamingiz? 91lik. 91lik 658. 658 27 27. 27-27 raqamlarga telefon qila olasizlar, ko'rib turibsizlar, mana Farg'onadan dog'olasi chiroyli qilib chiqishibdi akalarimiz. Yo'lida qilib kelishtirib berishadi. Bozoringizni bersan ekan. Undaki sog'lom. Xo'p. 82-yilda ishlab chiqarilgan maloshning rangda. Navbatdagisi mana 06 ni ishqivozlariga kraskasi nech foiz? 87 qilingan. Old arqalari butun mahr. Old arqalari butun deyshtdi, hozir sizlarga chiroyli qilib ko'rsatamiz. I ma'lumotlarni beramiz. Mashina dehqonchilikmi aka? Dehqonchilik mashina. Holati mana xudo xolasa. Motor, xadavoy, muz, korobkalarichi. Ana joyida ozgina avtol rasxoti bor, ozgina. Ha, motorda ozgina avtol rasxoti bor, 06 motor. Xo'p, mana. Gazi bor. Akkumulyator holati yangi ekan-a? Yangi, statorlari ham hamma yangi. Statorlari yangi, i mana mana stokasi butun turibdi. Benzinga ham yuradi. Benzin gazga yuradi. Bo'ladi. Xo'p, mana ko'rinishlari bu yerda. Xitoy statorlari qo'yilgan. Gaz, Xitoy stator qo'yilgan. Bo'ldi. Temirdan. Xo'p, salon qismiga keladigan bo'lsak, i balonni ham bir ko'rsatib o'tib ketamiz. Salon qismiga keladigan bo'lsak, assalomu alaykum. Lilolim. Qo'llik chihullar qilingan magnitofonlari bor. Men YouTube'ni ko'p ko'raman aka. Salomlar bormi? Musofirdagi yurgan aka-ukalarimiz. Hammangizga salom, sog'-salomat bo'linglar. Kelinglar mana ko'ra boshni bozorlarga. Bo'ldi, ona. Xo'p, chihol lilol bilan qilingan balonlarni ko'rsatdik. Xo'p, yana bir bor orqadan mana ko'rinishlari. Xo'p, 06 so'ragan obunachilarimizga 80 talim bu? 75 talik. 75 talik gaz balon i pollarimiz mana ko'rib turibsizlar. Butun. Narxi nechi pul buni? 20 million deyapti. 20 million kami bor, kelishtirib berasiz. Variantga bo'lib berishga? Yo, variant yo'q. Damas olmoqchimiz. Damasga 10 ta tepasida bo'lsa, menga yozishura. Ha, barter bor. Bo'ldi. I bermaganingiz naqdga nechi pul bo'ldi? 16 qilishdi bermadi. 16 million qilishdi. Qo'shilsa yuradi. Telefon raqamingiz 91lik. 91lik 129. 129 76. 76 60. 60 raqamlarga telefon qila olasizlar, Farg'ona mashina bozoridan. Maloshning rangda. Motorida jinday ozmos sifati bor. Ko'pmi? Bo'ldi, ko'pmas ekan. Sog' bo'ling ekan. Bo'ldi. Xo'p, aziz obunachilar, 75-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, navbatdagi Jiguligimiz. 01imiz oq rangda. Hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beraman. Saka diska balonlar qo'yib, akalarimiz olib chiqishibdi. Hozir mana ko'rib turibsizlar. Holati, xudo xolasi, gazlari bor. Arqadan ko'rinishlari arzonroq, ro'zg'or bobidan so'ragan obunachilarimizga. Motor, xadavoy, korobka, muslari yaxshimi aka? Qaysi go? Zo'ra xudo xolasi. Kraska bo'lgan.
Necha motor bu? 06 mı, 011 mi, 01 mi, uzun zavodskiy osi mi? Gazi nechta? 80-talik. 80-talik. Xo'p, eshik holati nilolim chexollar qilingan. Mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, gazlarni ko'rsatdik. Generalni davernis beriladi bunga? Ha. Narxi necha pul? 10 million. 10 million kami bor, shu beriladi. Xo'p, bermaganingiz narxi necha pul? 7 ga beraman, 6 million. Oxiri 7 ga berasiz. 6 million, ha, 6 millionga bermadingiz. Qo'shilsa ketadi, xudo xolasa. Ha, telefon raqamingiz? 94lik 133 0050 raqamlariga telefon qila olasizlar. 01 mana Farg'ona mashina bozoridan xudo xolasa kelishtirib berishadi. Dehqonchilik mashina. Aka sog' bo'ling, bozoringizni bersin. Xo'p, aziz obunachilar, 01imiz Farg'onadan xudo xolasa hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumotni beramiz. Balonlari o'rta. Kraskasi necha foiz? Polni bo'lgan. Old arqalari butunmi? Mos xadovoy karobkachi. Yaxshi, mos motor. Yaxshi, xudo xolasa, bo'ldi. Xo'p, mana ko'rib turibsizlar. Ichiriyap topib ko'ringlar. Motor holatiga keladigan bo'lsak, xo'p, motorlari yaxshi. Motor necha bu? 01. 01 motor. Xo'p, ko'rib turibsizlar. Akkumulyator holati yozib bor. Mana do'stlar. Balonlarni ko'rsatdik. Karobkalar yaxshi deyishdi. Lilolim chexol, magnitofon bor. Ichlari mana. Bol qo'yib, aka, hozir mo syomkani 941. Bo'ldi, aka, o'taman. Xo'p, orqadan ko'rinishlari mana ko'rib turibsizlar. Aka, tirichlim bu? Ha, tirichlik. Tirichlikda. Temir bu? Temir. Xullas buni baloni skoch o'zi. Ha, skoch. Bu baloni bermasiz. 65 talik bu. 65 talik. 65 talik gazi bor. Skoch. Arqadan ko'rinishi. Nech pul narxi? 700 dollar. 700 dollar kami bor. Bo'ldi, xo'p. Bo'lib berishga variantga? Yo'q, faqat naqdga. Bermaganingiz bo'lgandir naqdga. Har dadil savdoni ko'rish. Dadil savdo bo'lgan yo'q. Generalni davernis beriladi. Telefon raqamingiz 91lik. 91lik. 674. 3775. 3775 raqamlarga telefon qila olasizlar. Farg'onadan. Bozoringizni bersangiz telefon qilasan. Xo'p, aziz obunachilar, 77-yilda ishlab chiqarilgan manaqa chiroyli qilib olib chiqishdi. 011. Qizil rangda balonlari mana ko'rib turibsizlar, xudo xolasa. Chiroylik, holati yaxshi. Bir qator asbizit bo'lganmi? Bir qator kraska bo'lganmi? Yengil. Ha, yengil. Old orqalari butun. Mashina yurib turibdi hozir. Xo'p, mana orqalarini ham bir ko'rsatib qo'yildi, chiroyli qilib. Holati xudo xolasa yaxshi. Farg'ona mashina bozoridan mashinamiz yurib turibdi hozir. Yopiq ekan-a? Mashinani o'chirib qo'ying. Musiqani ham o'chirib qo'ying. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, motor 06 motor. 06 vosika. Xo'p, rasxoti yo'q-a, xudo xolasa. Gazi bor, akkumulyator yangi qo'yilgan. Akkumulyator yangi qo'yilgan. Kraskalari ichiga o'tmagan deyshti, xudo xolasa. Tashqasiyangiz epilyo ichlari mana o'zini kiradi, noy turibdi. Balonlarni ko'rsatdik. Salon qismiga keladigan bo'lsak, mana qa mers rullari o'rnatilibdi. Eshik holati lilolim polik chexol sidinalari mana ichlari ru holati. Xo'p, magnitofon. Qiziquvchilar bo'lsa, bog'insalarni kelishtirib berishadi, xudo xolasa. Mana do'stlar.
kalitte açıladı mı? Açı verin bir kürsatı böyle. Hop. Temir mi bu? Skoç. İçleri yakışı mı? Gap yok. Narxi necha pul aka buni? 25 million. 25 million kammi bor, kelishtirib beras. Variantga chiqmaydimi? Faqat naqdga. Qancha deysiz? 25 million. Naqdga bermaganingiz qancha shtirga naqdga? 15 ta yonverida qilish og'risinmi? Tepasida 15 tepasida. Bo'ldi, ikkini pasi 15 tepasida. Atrofida telefon raqamingiz 93 lik 645 90 bozoringizni bersang aka telefon qilsan. Sog' bo'ling aka. 75-yilda ishlab chiqarilgan mana. Xo'p, pikapimiz oq rangda ko'rib turibsizlar. Ha, proshkavoz. Zavodskoya bu. Bo'ldi, gap yo'q. Motor xadovoy mos korobkalari tincha tog'a. Bo'ldi. Oladi minadi xudo xolasa. Pul topar mashinalardan biri. Xo'p, mana. Holati keladigan bo'lsak, akkumulyator yangi, to'g'ri? Akkumulyator yangi. Motorda rasxodlari yo'q. Gazi bor. Gazi nechtalik? Gazi 100 talik, temir bilan. 100 talik temir gaz balon. Tex pasporti yangi. Tex pasporti yangi haligi chiplikdan. Bo'ldi. Ha, qo'yoring. Bu yopaylik. Pul toparadan so'ragan obunachilarga mana xudo xolasa ichki salonga keladigan bo'lsak, lilolim poli kichik qo'llar qilingan. Ko'rib turibsizlar. Xo'p, mana. Qiziquvchilar bo'lsa, bog'lanib telefon qila olasizlar. Balonlari o'rta. Va qancha oladi yuk bu? 2 tonnagacha olaveradi. Ha, 1 tonna. Bo'ldi. Bu yerda mana gaz baloni, temir ha bu. Bo'ldi, temir gaz balon. Dehqonchilik bu to'g'a tirikchilikdan dehqonchilik. Dehqonchilik mashina. Bo'ldi. Nech pulning narxi buni? 16 million kami bor. Kelishtirib berasiz. Ha, variantga bo'lib berishga? Faqat naqdga. Bermaganingiz naqdga nech pul? 1100 dollarga berdi. 1100 ga bermadingiz, qo'shilsa yuradi. Oz qoldi xudo xolasa to'g'a. Ha, telefon raqamingiz 631 90lik 631 6709 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringizni bersin, telefon qilishan. Sog' bo'ling tog'a. 91-yilda ishlab chiqarilgan temir balon 80 talik. Kraskalari necha foiz? Polni bo'lgan. Asvijit qilingan Moskvichimiz. Balonlari o'rta yuradi hali. Xo'p, svarka termagan, oldi orqalari butun. Motor xadovoy mos korobkalari tinch. Bo'ldi. Hozir sizlarga chiroyli qilib ko'rsatamiz. Hoppa. Xo'p, akkumulyator yangi. O'rtacha. Gazi bor, nechtalik? 80 talik. Aha. Xo'p, svarkasi yo'q, butun. Kraskalari ichiga o'tmagan deyshti. Mashina dehqonchilikmi aka? Bo'pti aka. Tirichlik. Dehqonchilik mashina ichlari mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, salon qismi. Xo'p, telefon qilaman. Gaz balon turibdi. Necha pul narxi endi buni aka? Narxini 15 deyapti. 15 million kami bor, kelishtirib berasiz. Xo'p, bermaganingiz naqdga necha pul? 11 qo'shilsa yuradi. Variantga bo'lib berishga chiqmaydimi? Telefon raqamingiz 91 122 59 91 raqamlariga telefon qila olasizlar. Bozoringizni bersin, telefon qilishadi akam. Xo'p, aziz obunachilar, 86-yilda ishlab chiqarilgan proshkavoz dokumentalni metallari bor. Nechtalik? Metall. Skoch.
Lekin dokument ham. Dokumentlari bor. Xo'p, balonlari o'rta yuradi, xudohlasa. Motor xadavoy, muslar yaxshimi? Korobkalari yaxshi. Moy yemaydi, motorlari zo'r deyshti. Qiziquvchilar bo'lsa, bog'lanib telefon qila olasizlar mana. Prashka o'zimiz. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak. Akkumulyator yangi, yaxshimi? Yangi qo'yildi. Yangi qo'yilgan. Xo'p, motori yaxshi, gazlari bor, skuch, lekin dokumentlari bor ekan. Xo'p, qiziquvchilar bo'lsa, bog'lanib telefon qila olasizlar. Balonlarni ko'rsatdik, salon qismiga keladigan bo'lsak, eshik holati mana ichlari ko'rib turibsizlar. Xo'p. Pul toparlarini ko'rsatingan obunachilarga mana. Xo'p, gaz balon turibdi. Arqadan ko'rinishlari. Buni narxi necha pul aka? 1.5 million kami bor. Ha, bo'lishi. 50-chi. Variantga beramizmi? Mana tunglab turamiz. Bir ishonarli odam bo'lsa, bir 3-4 million puli borga chiqa oradi, ha? 3-4 milliondan ham yarmini yetmaydi. Ha, yarmini. Bo'ldi. Ha, bir ishonarli mashina. Generalni davrimiz beriladi. Telefon raqamimiz bunga 91. 91lik. Bir emas, 90lik. 90lik. 163. 163. 4301. 4301 raqamlariga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersin. Mashina Farg'onaniki? Rishton. Rishtonniki. Gap yo'q. Xo'p, aziz obunachilar, 90-yilda ishlab chiqarilgan anaqa joni qattiq baqovat maskuvchilarimiz chiqqan ekan Farg'ona mashina bozoridan. Pul topar bu. Ancha munchaga mana shu nima desam bo'ladi. Bo'ysinmaydigan. Kraskalar necha foiz buning? To'g'ri? Kraskalar bo'lmagan. Bo'lmagan. Radnoy holatda. Motorlari, xadavoy, muslari yaxshimi, to'g'ri? Motor, korobka, xadavoyi yaxshi. Yaxshi, xudo xolasa. Balonlari ham yaxshi holatda, xudo xolasa. Gazlari bora? Gaz bor, skuch. Ha, gazi bor, skuch. Mana holatda. Nima bor? Gazlangan. Ha, dokumentda, lekin gazi pechati bor. Bo'ldi. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, mana ko'rib turibsizlar. Motor holati, gazlari bor, akkumulyator holati. Mana detallari uzuniki, radnoy kraskada. Balonlari mana. Bunga generalni beramizmi? Beriladi, eshik holati lilolim. Ichlari mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, rul holati, magnitofonlari bor. Xo'p, salon qismi mana. Gazi 100 talikmi? Yo'q, 100 ta. 100 talik. Skoch, ha? Bo'ldi. Nechta plen narxi buni? Endi 7 ga beriladi. 7 millionga bermadingiz. Qo'shilsa ketib qoladi. Mashina dehqonchilik, dokumentlari behijolat. Behijolat. Bo'ldi. Telefon raqami bunga? 99lik. 806. 37-55 raqamlarga telefon qila olasizlar. Farg'ona mashina bozoridan Moskvichimiz, xudo xolasa. Moskvichda ishqibozlari ko'p bo'ladi, telefon qila olasizlar, xudo xolasa. Bozoringiz bersin.